Fajr surasi Makka'da nozil qilingan 30 oyatdan iborat. Fajr tong bomdod vaqti. Surada Fir'avn, Od va Samud qavmlari kabi kofirlarning qilmishlari, boylikka mehr qo'ymaslik zarurligi, qiyomat hodisalari, insonning noshukurligi, jannat ahlidan bo'lish uchun nima ishlar qilish lozimligi talqin etiladi. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Qasam yod etaman tong vaqti bilan, o'n kecha bilan, juft va toq narsalar bilan va o'tayotgan tun bilanki, albatta kofirlarga jazo muqarrardir. Mana shu narsalardan aql egasi uchun yetarli qasam bor. Rabbingiz Od qabilasini nima qildi, ko'rmadingizmi? Ular baland ustunli Iram shahridan bo'lib, boshqa yurtlarda uning o'xshashi yaratilmagan. Vodiyda xarsang toshlarni uy solish uchun kesgan Samud qabilasini qoziqlar, ahromlar va qasrlarcha bo'lmish Fir'avnni qanday halokatga duchor qilganini-chi? Ular yurtlarida hadlaridan oshib, u joylarda buzg'unchilikni ko'paytirib yuborgan edilar. Bas Rabbingiz ularning ustiga turli azob yog'dirdi. Albatta Rabbingiz barcha narsani kuzatib turuvchidir. Bas endi insonni qachonki Parvardigori sinov uchun ikrom etib, unga ne'mat ato etsa, darhol Parvardigorim loyiq bo'lganim uchun meni ikrom etdi, der. Ammo qachonki Parvardigori uni sinov uchun rizqini tang-tang qilib qo'ysa, darhol Parvardigorim meni xor qildi, der. Yo'q, aksincha, sizlar yetimni holidan xabar olib, ikrom qilmaysiz. Miskin bechoraga taom berishga ham bir-biringizni targ'ib etmaysiz. Merosni esa o'z ulushingizga o'zgalarnikini qo'shib yeyaverasiz. Yana foniy ekanini bila turib, mol dunyoni qattiq muhabbat bilan sevasiz. Yo'q. Qachonki yer qattiq silkinganda va Rabbingiz hukmi va farishtalar saf-saf bo'lib kelganda, hamda o'sha kuni jahannam ham yaqin keltirib qo'yilganda, ana o'sha kunda inson bu ko'rganlaridan eslatma olur. Ammo vaqt o'tgach, endi unga eslatma qayoqda ekan? U, eh, koshki edi, men hayot vaqtimda yaxshi amallarni taqdim etgan bo'lsam, der. U kundagi Allohning azobida hech kim azoblamas. Uning kishan va zanjirlarni bog'lashidek hech kim bog'lamas. Ey xotirjam, sokin jon, ato etilgan ne'matlardan rozi bo'lgan va Alloh tomonidan ham rozi bo'lingan holingda
Rabbin huzuriga qaytgin. Bas solih bandalarim safiga qo'shilgin va jannatimga kirgin.